أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسوله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد. Allohga hamdü sano, hamdü sano bo'lsin shundoq zotga kim siz bilan bizni inson qilib yaratgan, o'z ibodatiga loyiq ko'rgan, ummati Muhammad qatorida qilgan Allohga hamdü sanolar bo'lsin. Payg'ambarlarning a'losi, oxir zamon payg'ambar, o'z ummatiga mehribon Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamga salavoti shariflar, durud beadadlar bo'lsin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakat. Hurmatli ahli islom, ahli iymon, mo'min musulmon birodarlar. Mana shunday bir fazilatli Jum'atul ayyom, Hajjul masokin kunda Allohning uyiga bir farz ibodatni ado qilmoqlik uchun qadam ranjida qilib kelibsizlar. Alloh qadaminglarga hasanot ato aylasin. Alloh bu ibodatlarimizni davomli qilsin. Uzoq yillar birgalikda mana shunday xayrli ibodatlarni ado qilib borishimizni Alloh nasib aylasin. Hurmatli birodarlar, har doimgidek mana bu g'animat vaqtdan foydalanib sizlarga Alloh subhanahu va taoloning oyat karimalari, Rasululloh sallallohu alayhi va sallamning hadisi muboraklaridan baholi qudrat, Alloh qodir qilgancha yetkazishga harakat qilamiz. Allohning o'zi yordam bersin. Bugungi ma'ruzamiz ayollar haqida. Islom dini zulmatdan nur bo'lib, butun insoniyatni, shu jumladan ayollarni ozod qildi. Uni jinsiga, nozikligiga, latofatiga, kuch-quvvatiga qarab haq-huquqlarini berdi. Va shu bilan bir qatorda ayollarni o'ziga xos vazifalarni tayin qildi. Islom dini ayol kishini qiz sifatida, opa-singil sifatida, turmush o'rtog'i ayol sifatida va ona sifatida e'zozlaydi, hurmatlaydi. Ayol deganimizda hammamizni ko'z o'ngimizga onalarimiz keladi. Hammamizni 9 oy 9 kun qornida ko'targan, qiynalib yurgan, o'lim hayot o'rtasida kurashib, qiynalib tuqqan, bir parcha etligimizdan o'zi yemasa ham yedirib, uyqularidan voz kechib, hamma ishlaridan farzandni a'lo ko'rib o'tgan onalarimiz keladi ko'z o'ngimizga. Ona, bolani yig'lab duo qiladigan ona, bola uchun jonini fido qiladigan ham ona. Shuning uchun janobi sarvari olamga 3 marta, 4 marta savol berganda ham kimga qiling yaxshi deganda nima dedilar? Onangga, onangga, onangga dedilar. 4-marta otangga dedilar. Ona shunday ulug' zot. Islomda shunday qadrlangan onalar. Onani yig'latib, onani qashatib, norizo qilib turib hech kim maqsadga yetmagan. Shu bilan birga sizga eng ulug' ne'mat, eng shirin ne'mat farzand bolangiz. Mana shu bolalarni, farzandlaringizni adajon, adajon deb yoningizda yurishi, dastyorlik qilishiga kim hissasini qo'shadi? Shu shirin shakar bolangizni onasi kim? Sizni umr yo'ldoshingiz, ayolingiz. Shu bolangizni eng muqaddas yaxshi ko'rgani bu onasi. Siz o'sha o'g'il qizingizni yaxshi ko'rsangiz, onasini hurmat qiling. Sizni onangizni kim hurmat qilsa, siz yaxshi ko'rasiz o'shani. Demak, sizni bolangizni ham onasi. O'sha onasiga yaxshi muomala qilsangiz, bolangiz yaxshi ko'radi. Har qanaqa farzanddan baribir onasini deydi, xotirjam bo'ling. Onasini yaxshi ko'radi. Bu tabiiy holat bu. Otasi ming ana qilsin, baribir onasiga qaraydi, deb qo'ying. Hali ayol deganimizda bir xillar ko'z o'ngizga haligidek har xil bo'yoqqa bo'yanib olib, ochiq-sochiq yuradigan ko'chada yurganlar emas. Ular kelmasin ko'z o'ngizga. Birinchi ayollar deganda bu ona, jufti haloliz, farzandingizni onasi, o'zingizni onalaringiz, xolangiz, ammangiz, singillaringiz ko'z oldingizga ko'proq kelsin. Islom dinida ayollarni nihoyatda hurmat qilish, e'zozlash har bir musulmon erkakning sharafli burchi. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda o'zi marhamat qilib aytadiki: "Va ashiruhunna bil ma'ruf." Sadaqallohul azim. Ayollaringiz bilan yaxshi yashang, hurmat qiling. Erkaklarga buyruq bu oyat bilan nozil bo'ldi. Ayollaringiz bilan yaxshi yashang, hurmat qiling. Janobi sarvar olam marhamat qilib aytdilarki, mana bu oyatni sharhlab, "Xayrukum xayrukum li ahlihi." Sizlarni yaxshilaringiz ahli ayoliga, oilasiga yaxshi muomalada bo'lganlaringiz. Abu Hurayra roziyallohu anhu dan rivoyat qilinadi bu hadis muborak. Qol Rasululloh sollallohu alayhi vasallam: Akmalul mu'minina imanan ahsanuhum xulqan va xayrukum xayrukum linnisaihim. Sarvar olam aytibdilarki, iymoni mukammal mo'min, xulqi go'zal odam eng yaxshi ummatim. Sizlarni ichingizda kimlar etiymi? Sizlarni ichingizda yaxshilar ayoliga, oilasiga yaxshi bo'lgan odam. Ayoliga, oilasiga, bola chaqasiga yaxshi muomalada bo'lgan odam sizlarni ichingizda eng yaxshilar. O'zi birodarlar, hayotga ham bir qarang, bola chaqasiga, ayoliga, oilasiga yaxshi bo'lgan odam borki, boshqa odamga ham yomonlik qilmaydi. Oilasiga xiyonat qilib yuribdimi? Hayotda ko'ryapsiz-ku. Oilasini bir rizqiga, bolalariga, yo o'zini jufti haloliga xiyonatda bir aldov qaldovdami? Uni ham boshqaga xiyonat qilmaydi, hech kim kafolat bera olmaydi. Oilasiga, bola chaqasiga xiyonat qilyaptimi? U boshqaga ham xiyonat qiladi, xotirjam bo'ling. Janobi Sarvari olam ayollar haqida aytadilarki, ayollar haqida Allohdan qo'rqing. Chunki sizlarga ayollar Allohning omonati. Omonatga xiyonat qilmanglar. Allohning kalimasi bilan jufti halol bo'ldingiz. Yaxshilik bilan ularning rizqi ro'zi va kiyim boshi sizga vojib. Yana bir hadis aytadilar, ayollarni faqat karamli kishigina hurmat qiladi. Ularni faqat bezorigina xafa qiladi dedilar. Hindiston, Pokiston ulamolaridan, ulug' zotlardan Shayxul Hadis deb nom olgan Mavlono Zakariyo ham Dehlaviy Fazoil A'mol degan kitoblarida onalar va ayollar to'g'risida Sarvari olamdan hadis keltirgan ekanlar. Yana Mavlono rahmatulloh Subhon rahmatulloh alayh Mahzanul Axloq Xulq xazinasi degan kitoblarida ayollar to'g'risida hadis keltirganlar. Mavlono Sayyid Ahmadxon sohib rahmatulloh ayollarga jannatdan xushxabar degan kitoblaridan, Mavlono Muhammad Siddiq Dehlaviy Allohning valiylari kitoblaridan urdu tilidan o'zbek tiliga tarjima qilinib, ko'p odamlarga nashr qilingan kitoblarda. Ko'p odamlar foydalanyapti. Mana shu kitoblardan Sarvari olam muborak hadislarini, mana shu 4 ta buyuk olimni va 4 ta buyuk olim Hanafiya mazhabida bo'lgan zotlar, shularni keltirgan hadislardan o'qib aytib beraman. Jannatiy ayollar ichida 4 ta ayol nihoyatda ortiq, fazilatliroqdir deyiladi. Biri Osiyo ona, Osiyo binti Muzohim, Fir'avnning xotini, Musa alayhissalomni boqib tarbiyalagan ayol. Islomga kirgandan so'ng eri Fir'avn tomonidan nihoyatda qattiq azoblantirilib o'ldirilgan, shahid bo'lgan ayol Osiyo onamiz. Ikkinchi Maryam binti Imron, Imron qizi Maryam ona, Iso alayhissalomning onalari. Otasiz Allohning qudrati bilan dunyoga kelgan Iso alayhissalomning onalari. Mana shu ayol to'g'risida oyat nozil bo'lgan Qur'onda. Sura bor, Maryam surasi. Uchinchi Hadicha binti Huvayt, janobi Sarvari olami zavjay mutahharatlari. Hadicha Kubro onamiz. Butun hayotlarini, mollarini Sarvari olamga bag'ishlab, birinchi ayollardan islom dinini qabul qilgan Hadicha Kubro. To'rtinchi Fatima binti Muhammad sallallohu alayhi vasallam, Imomi Hasan, Imomi Husaynning onalari. Hazrati Ali karramallohu vajhuni jufti halollari, janobi Sarvari olam qizlari. Mana shu 4 ta ayol to'g'risida aytilgan ekan, jannatiy ayollar, bular ayollarning sayyidlari deb. Janobi Sarvari olam marhamat qilib aytadilar, bir yaxshi boamal ayol, bir yaxshi boamal ayol 70 ta avliyodan a'lodir. Iymonda, ibodatda bo'lgan ayolni 70 ta zohiddan a'loroq deyilishi, chunki bu ayol birinchi vazifasi erni rozi qilish, bolani boqish, bolaga qarash, mana shunday katta bir ibodat turibdi. Buni keyingi hadislarda yana aytib o'tamiz. Yana bir yomon beamal so'zini subuti yo'q ayol 70 ta yomon erkakdan ham battarroq debdilar. Kechasi bolasini yig'laganini sababidan uxlolmagan onaga 20 ta g'ulom ozod qilgan barobarida ajr savob beriladi dedilar. Kechasi bolasini yig'laganligidan bezovtalanib, uyqusidan kechib, bolaga qarash, ba'zilar hali nimaga 3 marta onaga degan, nimaga 3 marta yaxshi onaga degan deydi. Mana hammamiz ham otamiz. Ota nima deydi ota? Tinchlanib bolang deydi. Yo'miga nima qiladi? Boshqa kirib ketadi. Uyqusini g'amini yeb. Erta ishga borishim kerak, buni chakayini o'chirish deydi. Ona nima qiladi? Kechasi bilan bezovta chiqadi o'sha bolasini g'amida. Bolasini uchun uxlamaydi. Shuning uchun onani haqqi juda katta. Allohni qarang, o'zini bolasiga qarayapti demayapti. Alloh shu onani uxlamasdan bolasiga qaragani uchun 20 ta g'ulom ozod qilgan savobini beraman deb turibdi. Bolasini bemorligi tufayli oromini yo'qotgan ona agar bolasini tinchlantirish uchun harakat qilsa, uni ayblarini kechirsa, unday onaga 12 yillik maqbul ibodatni savobini Alloh ato qiladi. Bola yig'layapti, kasal, isitma, xarxasha qilyapti. Shu bolasini sog'aytirish uchun ona yuguryapti. Qandoq qilsam bolam tinchirkin, qanaqa qilsam bolam shifo berkin, qanaqa qilsam bolam sog'ayarkin deb yuguryapti. Undoq qilib ko'ryapti, bundoq qilib ko'ryapti, ammo qarg'amayapti. Sen boshimga balo bo'lding-ku, annaqa deyman, mana bunaqa deb qarg'ayotgan yo'q. O'lsang o'laqa, bolam sog'aysa bo'ldi deb butun hamma ishini qo'yib bolasi uchun yuguryapti. 12 yil maqbul ibodatni Alloh ato qilar ekan. Erkaklarga bunaqa ibodat qayerda bor? Ayol o'shaning uchun buni shunchalik bolasiga qarashlik, o'z oilaga qarashlik savobi katta. Jonivorni sog'ayotgan ayol deydilar janobi sarvar olam. Echkimi, sigirmi sog'ayotgan ayol Bismillahirrohmanirrohim desa, jonivor uni haqqiga duo qilar ekan. Jonivor uni haqqiga duo qilar ekan. O'sha jonivor mana halol etding sutimni deb haqqiga duo qilib turar ekan. Qarang, uni elayotib Bismillahirrohmanirrohimni etgan ayolning rizqiga, xonadoniga Alloh barakot qo'shib berar ekan. Un elayotib Bismillahirrohmanirrohimni etsa, qarang, uyiga barakot qo'shib berar ekan. Bizda bu odatlar ayollarimizda kamayib ketgan. Buni etib qo'ying, tayinlab turing. Uyini supurayotib ayol kishi Allohning zikrini qilgan. Ayol kishi uyini supuryapti, Allohning zikrini qilib turibdi. Alhamdulillah, Allohu akbar, subhanalloh. Ha, zikr qilib turibdi, Allohni eslab turibdi. Xonai Ka'bani supurgan darajasini Alloh berar ekan o'sha ayolga. Uy supuratu la ilaha illalloh Muhammadur Rasululloh. Haligi subhanalloh, alhamdulillah. Shunday salovatlar tursa, xonai Ka'bani supurgan savobini Alloh o'sha ayolga ato qilar ekan. Bir pokdamon ayol namozini va ro'zani ehtirom va ehtiyot qilsa, uni ustiga erini xizmatlarini chiroyli ado etsa, uning uchun jannatni 8 eshigi ochilib turadi. Uning uchun jannatni 8 eshigi ochilib turadi. Kimgaki Alloh iymonlik, e'tiqodlik ayol ato qilibdimi, dinni yarmini beribdi. Yarmiga o'zi harakat qilsin. O'sha dinni yarmini qanday olgan bo'ladi? O'sha ayolini yurish turishi, muomalasi, erini Allohni tanishga olib keladi. Ko'pgina erkaklarni ibodatga kirishiga, to'g'ri yo'lga tushib qolishiga ayollar sabab bo'lyapti. Shunga guvoh bo'lyapmiz. Shirin gapirib, to'g'ri gapirib, chiroyli gapirib, erini hidoyatga kirishiga, namozga kirishiga, boshini sajda etishiga ayollar sabab bo'lib qolyapti. Homilador ayolni dedilar, o'tkazgan tunlarini, ibodat qilgan kunlari esa ro'za tutgan hisobiga kiradi. Qarang, homilador ayolni o'tkazgan tunlari ibodat qilgan kuniga va ro'za hisobiga kiradi. Bir farzand tavalludi uchun onaga 70 yillik namoz va ro'za savobi bitiladi dedilar. Tug'ruq vaqtida dard uchun har bir tomiriga haj savobiga teng savob yoziladi. Onalarimiz shunday bo'lib o'tib ketishgan. Bu qanday ayollarga? Eriga itoat qilgan, ibodatda mustahkam bo'lgan, erini buyrug'ini bajargan, eriga itoat qilgan ayollarga mana shunday mukofot. Ha, ayollar deb yuramiz ko'pchiligimiz. Mana bunday savobni Alloh iymon e'tiqodda bo'lgan ayollarga ato qilar ekan. Agar dedilar janobi sarvar olam, bir ayol farzandini tavalludidan keyin 40 kun muddat ichida vafot etib qolsa, unga Alloh taolo shahidlik darajasini ato qiladi dedilar. Tug'ish holatda ketgan yoki tug'ib 40 kun ichida ona vafot etib qolsa, shahid darajasini beradi Alloh. Kechasi yig'lagan bolasini qarg'amasdan emizgan onaga 1 yillik namoz ro'zani barobarida savob beriladi dedilar. Qarg'amasdan deyilganda baribir insonda chidolmasdan qarg'averadi. Shirin uyquda endi. Shunga ham chidab, Xudo bergan ne'mat bir kun menga qaytadi, menga savob Allohning bergan ne'mati deb emizsa, 1 yillik ro'za-yu namozni savobini Alloh ato qilar ekan. Bolasini sut emish muddatini Alloh Qur'onda etgandek ado etgan onaga bir farishta kelib, senga Alloh jannatni vojib qildi degan xush xabarni berar ekan. Safardagi eriga xiyonat qilmasdan uyida o'tirgan ayol eri safardan kelganda yaxshi kutib olsa, unga 12 yillik nafl namozi savobi beriladi dedilar. Eri rozi bo'lgan holda vafot topgan ayolga jannat vojib bo'ladi dedilar. Erni rozi qilish, Allohning buyrug'idan keyin ayollarga eri buyrug'ini bajarish. Eriga itoat qilish. Oldin ayollarga Allohni va Rasulni buyrug'iga itoat qilish va keyin erining buyrug'iga itoat qilish. Erkaklarga Allohning Rasulini buyrug'i birinchi va keyin ota-onaga itoat qilishlik. Eri rizoligini topish ayollarga. Ota-onasi nima, u mas'ul emasmi? Yo'q, ota-onaga o'g'il bolalar mas'ul. Nikoh o'qilib, ahdi nikoh o'qilib oila qurildimi, eri roziligi endi ayolga birinchi. Janobi Sarvari olam Muhammad sallam bi Fatima onamizning xonadonlariga bordilar. Qarasalar nihoyatda xafa holatlar, ko'zlari shishgan, yig'lagan. Rasululloh sallam bi Fatimani bu holatda ko'rmagan edilar. Haligi holatda ko'rib, ey bi Fatima, Fatima qizim, nima bo'ldi sizga? Sizni kim xafa qildi? Ko'zlaringiz yig'lagan. Yo'q, ota, men yig'laganim yo'q, hech kim xafa qilgani yo'q. Yo'q qizim, ayting. Kim xafa qildi sizni? Yo'q, otajon, meni hech kim xafa qilgani yo'q. Bu yig'im xursandchilik yig'isi. Ey otajon, men hazillashaman deb kuyovingiz Hazrati Aliyni ko'ngillariga bir ozor, ozgina qattiq tegib qo'yibman. Shuning uchun gunohimni keching yo Ali deb atroflarda 7 marta aylandim. Yo Fatima, kechdim, kechirdim, men ko'nglimga olganim yo'q, xafa bo'lganim yo'q desalar ham, yo Ali kechiring meni gunohimni bilmasdan siz dilingizga ozor berib qo'yibman dedim. Yo Fatima, men roziman, kechdim, hech qanaqa sendan xafa emasman dedilar. Shunga xursand bo'lib yig'layapman dedilar. Shunda Rasululloh aytdilar, yaxshi ham kechirim so'rab siz yo Fatima, agar Ali sizdan xafa bo'lib siz dunyodan o'tganingizda men sizni janozangizni o'qimasdim, qizim bo'lganingizda ham dedilar. Qizim bo'lganingizda ham men sizni janozangizni o'qimasdim dedilar. Eri roziligini topib vafot etgan ayolga dedilar, shuning uchun jannat vojib bo'ladi. Ayollar, biz ayollarni mas'ulmiz, javobgarmiz. Bularni haqqi gardanimizda ko'p. Farzandlarimizni, ahli ayollarimizni, oilada erkaklar vazifamiz juda mas'ulmiz. Shuning uchun ham Alloh subhanahu va taolo marhamat qilib aytadiki, astaidu billah, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara. Sadaqallohu azim. Ey iymon keltirganlar, o'zlaringizni, bola chaqangiz, oilangizni do'zax o'tidan saqlang. Yana marhamat qilib aytadilar janobi Sarvar olam, kullukum ra'in va kullukum mas'ulun ar ra'iyatihi. Har bir erkak o'z oilasida rahbar, javobgar, mas'ul. Rahbarlar qo'l ostidagilar haqida Allohning oldida javob bersa, biz ham erkaklar qo'l ostimizdagi ayollarimiz haqida, farzandlarimiz haqida Allohning oldida javob beramiz. Ahli ayollarimiz omonat. Bu omonatni ado qilishlik uchun birinchi farzandlarimizni, qizlarimizni, ayollarimizni satr avratda saqlamoqimiz kerak. Satr avratga ahamiyat bermoqimiz kerak. Bizda satr avratga ko'p gapiramiz. Ahamiyat yo'q. Ahamiyat bermay ham qo'ydik, ochig'ini aytganda. Berparvo ham bo'ldik, loqayt ham bo'lib ketdik. Juda loqayt bo'lib ketdik, haddan tashqari. Satr avrat farz ayollarga, qizlaringizga, ayollaringizga, kelinlaringizga bir qarang. Qaysi holatda ko'chaga chiqib ketyapti, qaysi holatda kiyinyapti? Siz mas'ulsiz bunga. Javobgarsiz. Yana omonatdan bittasi farzandlaringizga, ahli ayollaringizga Allohni tanitish, ibodatga boshlashingiz kerak. Ayollaringizga tushuntiring, oilangizga eting, farzandlaringizga eting. Bolam namoz o'qi, men shunda men sendan rozi bo'laman. Ayolim shuncha yil birga turmush qildik, farzandlik bo'ldik. Men sendan rozi bo'lsam Alloh rozi bo'ladi. Er rozi, Alloh rozi deyilgan. Meni roziligimga qaraydigan bo'lsang, ibodat qil, namoz o'qi deb eting. Sekin astalik bilan tushuntiring, shirin yo'l bilan tushuntiring. Ayollarda islomda o'rni ulug'ligini tushuntiring. Ona sifatida hurmat qilishini tushuntiring. Mana bunday ulug' maqomlar berishi, har bir qilgan ibodatiga, har bir oilaga qilgan xizmatiga ajr savoblar berishini yetkazing. Va omonatdan yana bittasi farzandlarimizga, ahli ayollarimizga nafaqai ahli ayol gardanimizdagi farz, shuni bilib oling. Oilani boqish, yedirish, kiydirish siz biz erkaklarni zimmamizga farz. Ayollarni bo'yniga farz emas. Ayollar mas'ul emas, biz mas'ulmiz. Ayolingizni har xil joyga jo'natmang pul topib. Mardikochilik qilib bo'lsa ham, ko'cha supurib bo'lsa ham bola chaqangizni boqing, sizni gardaningizga farz. Sizni gardaningizga farz. Hali bir xillar gap bor-ku, chet elga ketib borsa ayolga tegmas ekan, erkak kishiga tegar ekan. Qo'ying, ayolingiz uyda o'tirsin, bola chaqasini tarbiyasiga qarasin. Ayollarni e'zozlang, hurmatlang. Bizni gardanimizdagi farz, erkaklarning gardanidagi farz. Oilani boqish, yedirish, kiydirish va omonatdan bittasi ayollarga zulm qilmaslik. Bekordan bekor urib so'kmaslik. Bor shunaqa erkaklar. Mana shu xotinini ko'chaga chiqazib pul topga deyotganlar ham xotiniga zulm qilayotganlar bo'ladi o'shalar ham. Bitta oilaviy janjalga aralashib qolsak, nima deydi qaynota? Ha, bu ham pul topib kelsin deb, bu ham deydi kelinini. Bu ham pul topib kelsin, ko'chaga chiqsin deydi. Ana yuribdi ayol qayoliga borib kelyapti deydi. Qozog'istonga borib kelib pul olib kelyapti, mana qo'shnim kelini. Nega bu bormay chiqmaydi deydi. Mas'ul emas ayol, erkak mas'ul. O'g'lingizdan talab qiling. O'g'lingiz boqsin, yedirsin, kiydirsin. Nafaqai ahli ayol gardanimizdagi farz. Janobi Sarvari olam aytgan ekanlar, kimki oilasini g'amida ertalab turib, halol kasb izlab, ko'chaga qadam qo'yib chiqsa, bismillahirrohmanirrohim deb Alloh subhanahu va taolo har bir qadamiga hasanot, ikkinchi bosgan qadamiga Alloh jumaga borgan savobini beradi dedilar. Allohdan astoydil so'rab, halolini so'rab, barakasini so'rab, mehnat qiling, oilangizni boqing, farzandlaringizga tarbiya bering. Zulm qilmang, urib so'kishlik yo'q shariatimizda. Ayollarni urib so'kadiganlar bor. Xuddi shu o'zi ursa erkak. Siz yaxshi so'z bilan, xulqi odobingiz bilan, o'zingizni siyosatingiz bilan tarbiyalang. Qarang o'sha ibodatli xonadonlarni. Otalar qanday hurmatda. O'sha o'zini ibodati bilan, xulqi odobi bilan namuna. Shularni siz degan so'zi sizni sanga borayotgani yo'q. Va oilaviy masalalarni birgalikda hamjihatlik bilan hal qilishlik bu oilani tinchlik, salomatligi. Bizga ayollar omonat. Ayollarimizni ona sifatida hurmatlaylik. Hammamizni ham singlimiz bor. Hammamiz ham qizlarimiz, singillarimizni qanday yaxshi ko'rsak, qizlarimizni qanday yaxshi ko'rsak, boshqalar ham singillarini mana shunday hurmat qiladi. Qizlarini xuddi shunday yaxshi ko'radi. Qaysiki yurtda ayolga hurmat bo'lsa, onaga hurmat bo'lsa, o'sha yurtda barakot bo'ladi. Iloyo Alloh subhanahu va taolo hammamizni oilamizga tinchlik, salomatlikni bersin. Ayollarimizni Alloh turmush mashaqqatlari deb ko'zlaridan yosh oqmasin. Oxiratning g'amini yeb, ko'zlaridan yosh oqsa oqsin, lekin turmushning g'amini yeb ko'zlaridan yosh oqmasin. Alloh subhanahu va taolo ayollarimizni jannatda ulug' maqomlardan, Maryam onamizni qatorida, Fatima onamizni qatorida, ulug' maqomlardan, jannatlardan Alloh bahramand qilsin. Hurmatli birodarlar, Qur'oni Karimda bir oyat bor. Har bir mo'minman, musulmonman degan insonni qattiq bir fikrlashga, o'ylashga majbur qiladi. Ya'ni bu oyat astaidu billah summa latus'alunna yawma idin anin na'im. Sadaqallohul azim. Alloh taolo aytadi: qiyomat kuni, oxirat kunida, hisob kitob kunida biz sizlarga bergan hamma ne'matlarimiz to'g'risida so'raymiz. Biz deydi Alloh, qiyomat kunida, hisob kitob bo'ladigan kunda sizlarga bergan ne'matlarimiz haqida so'raymiz. Ne'matlarni qadriga yetdizmi? Tani joni sog', yetti muchaliz but bo'lib turib dunyoda yashadiz. Aql, zakovat berdik. Shu bergan ne'matlar haqida so'raymiz deydi Alloh. Har bir narsa haqida so'raladi. Erdan so'raydi, kuch quvvat berdim, erkak qilib yaratdim. Jufti halol berdim. Shirin shakar farzandlarni berdim. Shuni qadriga yetdingmi? Risoladek hayot kechirdingmi? Ayoldan so'raydi, nozik, latofatli, go'zal jins ayol ona zoti qilib yaratdim. Solih bir insonni jufti halol qildim. Shuni qadriga yetdingmi? Bolalaringga yaxshi tarbiya bera oldingmi? Deb so'raydi. Azizlar, dunyoda hammamiz ham mo'min musulmonmiz deymiz. Musulmonchilikni qonun qoidalarini hayot turmushida aslini bilamizmi? Erini qanday haq bor gardanida oilasiga, ayoliga nisbatan biladimi? Ayol eriga nisbatan qanday haqlari bor biladimi? Sizlarga mana shu muborak hadislardan yetkazamiz. Janobi Sarvari olam bizga tayinlagan so'zlardan yetkazamiz. Muoviya Haydata o'g'lidan rivoyat qilinadi. Rasululloh sallallohu alayhi vasallamdan so'radim deydilar. Erri gardanida xotinni qanday huquqlari bor yo Rasululloh? Janobi Sarvari olam aytdilar: birinchi iqtisod, nafaqai ahli ayol, ya'ni yaxshi taomlantirib, yedirib boqishing. Ikkinchisi kiyintirishing, kiyimlaridan xabar olishing. Nafaqai ahli ayol farz. Ayol kishi men ishlamayman, meni boqing deyishga haqqi bor. Lekin erkak kishi ishla, pul topki deyishga haqqi yo'q. Eri gardanidagi farz. Halol mehnat bilan boqishlik, halol nafaqani qilishlik erkakni farzi, ayollarga emas. Uchinchisi, hech qachon urmasliging, ayniqsa yuziga urma ayolingni. To'rtinchisi, onasidan, otasidan, zotidan haqoratlab, tahqir so'kishini qilmagin. Do'stingni bu so'zing bilan dushmaningga aylantirib qo'yasan. Yana o'zingni do'stingni, ayolingni xorlab, haqoratlab, otasidan, onasidan, zotidan haqoratlab do'stingni dushmanga aylantirib qo'yma. Arazlasang, uyingdan chiqib ketmasdan boshqa xonada bo'lgin. Birodarlar, hatto ba'zida namozxon ibodatdaman, hajga ham borib kelganman deganlarni xotiniga tahqir haqoratlarni etvorganini guvohi ham bo'lib qolyapmiz. Hatto ba'zilar bor pul topib kel, bozorga bor, qayerga borsang bor, pul topgin deganlarni ham eshitib qolyapmiz. Guvoh bo'lib qolyapmiz. Erri gardanidagi qarz, oilani boshqarish, boqish. Ayol bu, ona bu. Farzandlarga ko'proq mehr ulashib, bolalarini qadrini, oqibatini ko'tarish, o'qishdan, maktabdan kelish, borish kelishga qaraydigan, nazorat qiladigan ona. Ko'chada mehnat qilib pul topib kelish bu eri gardanidagi yuklatilgan vazifa. Bizda ayollar qadrlangan. Islomda ayollar qadrlanadi. Ona sifatida, singil sifatida, turmush o'rtog'i sifatida e'zozlanadi. Ummu Salama onamizdan rivoyat qiladilar. Ummu Salama janobi sarvari olamni jufti halollaridan biri. Janobi sarvari olam aytdilar, deydilar, qaysi bir xotin dunyodan o'tganda eri shu man xotinimdan mingdan ming roziman desa, bu erin roziligini topgan ayol albatta jannatga kiradi. Qaysi bir xotin dunyodan o'tganda eri shu man xotinimdan roziman desa, shu erini roziligini topganligi uchun albatta jannatga kiradi. Ey azizlar, bizni o'zbek onalarimiz, ayollarimiz nafaqat er, qaynana qaynota xizmatini, qaynisingillarning xizmatini, hurmatini joyiga qo'yadi. Menimcha dunyoda bo'lmasa kerak, o'zbek ayolidagi ayol erini hurmat qiladigan, jufti halolini hurmat qiladigan, qaynona qaynotasini hurmatini qiladigan bo'lmasa kerak. Jiyanini sizlab hurmatlaydigan ayollar, qaynona qaynotani xizmati, bu ham erining roziligini topib deb qiladi o'sha. O'sha qarindosh urug'ini, erining roziligini topib deb hurmatini joyiga qo'yadi o'sha qarindosh urug'ini. Kichkina jiyani bo'lsa ham sizlaydi. Shunaqami? Hayotda imom bo'lganingizdan keyin ko'pchilik bilan suhbatlashar ekansiz, dardiga sherik bo'lib, xursandchiligiga sherik bo'lar ekansiz. Vaqtida xotinini qadriga yetmagan, tahqirlagan, xotinni dunyodan o'tganda dod deb yig'lab, tovutni tepasida mingdan men roziman bu ayolimdan degan yig'lab turgan erkaklarni ko'rdik. Xotinini qadriga yetmay, tahqirlab, dunyodan o'tgandan keyin dod deb tovutni ustida men bu xotinimdan roziman deganlarni ko'rdik. Haqda bir so'z bor. Xotin xorlagan xotin uvoliga uchraydi. Er xorlagan er uvoliga uchraydi. Tirik paytida er xotin bir-birini haq-huquqlarini, bir-birini chin yurakdan hurmatlab rozi qilmoqligi kerak. Oilaga bosh bo'lib, beka bo'lib o'tirishlik eng katta savob. Ayollarga mana shu farz qilingan dedilar. Hali bir xil paytda savol tushib qoladi-yu, haligi jumaga borsak bo'lmaydimi? Ayollar ham savol bilan kelib qoladi. Biz ham jumaga borsak bo'lmaydimi? Jamoatga chiqib namoz o'qisak bo'lmaydimi? Erni rizoligi, bolani tarbiyasi. Janobi sarvari olam Oysha onamizdan rivoyat qilingan, aytgan ekanlar, ayol kishini uyida o'qigan namozi, o'zini uyida, xonani ichida o'qigan namozi hovlisida o'qigan namozidan afzal. Hovlisida o'qigan namozi ostonasida o'qigan namozdan afzal. Jamoatga borishlik yo'q. Bizni Imom Azam mazhabida, Abu Hanifa mazhablarida. Uyida o'tirib erini rizoligini topsin. Erini xizmatini qilsin, bolasini tarbiyasiga qarasin, osh ovqatiga qarasin oilasini. Janobi sarvari olam aytdilar, qarang, qaysi bir ayol dedilar, 5 vaqt namoz o'qisa, 5 vaqt namozni vaqtida o'qib, eriga xiyonat qilmay, erini hurmatlab, o'zidan rozi qilsa, jannatni xohlagan eshigidan kirib ketadi dedilar. Ota onadan keyin qizlarga turmushga chiqqandan keyin birinchi eri rizoligi, shuni bilib oling. Birinchi eri rizoligi. Turmushga chiqqandan keyin, qizni turmushga chiqazganingizdan keyin birinchi ayolning vazifasi eri rizoligi. Eri rizoligini olish. Lekin afsus, Ba'zi bir ayollar eri yaxshi pul topganda hurmat qilib, kam pul topganda behurmat qilganlarini guvohi ham bo'lyapmiz. Ba'zi bir ayollar erini kam pul topishida boshqa bir qo'shnisining imorati balandroq qurilib qolgan bo'lsa, unga bir hasadi kelib, g'ashi kelib, shunday bir solih erini dilini ranjitib qo'yayotganlarni ko'ryapmiz. Axir bu rizq nasibani Alloh beradi-ku. Birovga ko'p, birovga kam. Bu taqdiri ilohiy. Lekin shu ayol kishi uchun erini halol pokligi, insonligi toju taxt emasmi? Baxtu saodat emasmi? 3 qavatli imoratda o'tkazib qo'yib, er maishatchi, xulqi buzuq, har qadamda xotiniga xiyonat qilib, farzandlarini noto'g'ri yo'l tarbiyalab yuradigan eri bor ayol u baxtli emas u. Ana kuni bir oila va jamiyat degan gazetada o'qib qoldim. Bir ayol oilasidan, o'zini eridan shikoyat qilayotganligi moli dunyodan emas. Hamma narsam yetarli deydi. Hali hikoyani mavzusi shu bo'ptiki, hamma narsasi yetarli. Imorati uncha-muncha odamda yo'q imorat, koshona, mashinasi ham bor, ayoliga ham mashina olib bergan, lekin shunda ham baxtli emasman deyapti. Nimaga degan savolga baxtli emasman deydi. Erim menga xiyonatda deydi. O'sha baxtlimi o'sha? Eri halol pokligi, ibodatligi ayol uchun baxt emasmi? Solih, iymonli, e'tiqodli erni jufti haloli bo'lgan xotin eng katta baxt shu, saodat shu. Ham er ham xotiniga ustoz, ibodatni o'rgatadi, sabr qanoatni o'rgatadi, farzandlarga yaxshi tarbiya berishni o'rgatadi. Lekin bizda ayniqsa ayollarimizda bir hasad jo'shuradi. Hasad tufayli ko'p gunohlar, kelishmovchiliklar, qo'ydi chiqdilar paydo bo'ladi. Hasad. Anu u kiyibdi, men kiymaymanmi? Men bu u olibdi, biz olmaymizmi? Nega pul topmaysiz? Pul topaman deb ayrim erkaklar endi ko'proq o'sha xotinimni aytganini qila qolay, xursand bo'la qolsin deb xiyonat yo'liga kirib ketyapti. Tarozdan uryapti, metrdan uryapti. Nima qilsin? Iymonsiz ayol kelgan ketganda unga taqirlab tursa, olib kelmading, olib bermading deb tursa, shu ayrim erkaklarni noto'g'ri yo'lga, nohaq yo'lga, gunoh yo'lga kirib ketishiga sabab bo'lib qolyapti. Ayollarimizga tushuntiraylik. Eng katta baxtu saodat nimada? Oilada, mehr muhabbatda, halollikda, poklikda. Oilada erkak podsho, ayol vazir. Qaysi xonadonni erkagi iymon, e'tiqodli bo'lsa, oilasiga mehribon bo'lsa, ayol vazir dono, eriga itoatli, muhabbatli, to'g'ri so'z bo'lsa, o'sha xonadonda baraka, o'sha xonadon tug'ilgan farzandlar solih, soliha farzandlar bo'ladi. Biz oilada erkaklar rahbarmiz, mas'ulmiz, javobgarmiz. Shu dunyoda ham, oxiratda ham. Ayollarimiz haqida javob beramiz, farzandlarimiz haqida javob beramiz. Bergan ne'matni shukrini ado qildikmi, qilmadikmi, javob beramiz. Alloh Qur'onda aytadi: Astaidu billah, ya ayyuhallazina amanu qu anfusakum va ahlikum nara. Sadaqallohul azim. Ey iymon keltirganlar, tillari bilan qalbi bittalar, o'zingizni bola chaqangizni do'zax o'tidan saqlang. O'zingiz tarbiyalaning, farzandlaringizga tarbiya bering. Chunki bu farzand ahli ayol, jufti haloliz sizga omonat. Omonatga xiyonat qilmang. Janobi Sarvar olam aytdilar: kullukum ra'in va kullukum mas'ulun ar ra'iyatihi. Har bir erkak o'z oilasida rahbar, javobgar, mas'ul. Rahbarlar qo'l ostidagilar haqida javob bersa, biz erkaklar oilamiz haqida, farzandlarimiz haqida, qo'l ostimizdagilar haqida Allohni oldida javob beramiz. Farzand, ahli ayol Allohning omonati, omonatga xiyonat qilmaylik. Iloyo Alloh subhanahu va taolo barchalarimizni xonadonimizga fayz va barakot bersin. Barchalarimizni xonadonimizda Alloh mehr muhabbatli qilsin bir-birimizga. O'zimiz to'g'ri yo'ldan, sirotal mustaqimdan, Alloh ko'rsatgan yo'ldan yurib, Rasulullohning so'zlariga amal qilib, farzandlarimizni ham shu yo'lda tarbiyalab borishni Alloh barchalarimizga nasib aylasin. Savol berishgan ekan, shu savolga javob berib ketamiz. Iltimos qilishgan. Savol emas, mana Rajab oyi haqida bir ikki og'iz tushuncha bersangiz deb iltimos qilishdi. Rajab oyini mana bugun 6-kuni. Rasululloh sallam aytgan ekanlar, ogoh bo'ling. Bu oy Allohning oyidir. Kimki bu oyda roza tutsa, ixlos, e'tiqod, iymon bilan shu rozasiga ishonib muhabbat qo'yib roza tutsa, Rajab oyida bir kun vajaba alayhi rizvanulloh. Allohning rizvon degan jannati o'shanga vojib bo'ladi dedilar. Ixlos, muhabbat qo'yib Rajab oyida bir kun roza tutsa, Allohning rizvon degan jannati vojib bo'ladi dedilar. Kimki 2 kun man savma yawmayn, Rajab oyida 2 kun roza tutsa, osmon yerdagi zotlar uni vasfini qilib maqtab uni haqqiga duo qilishadi. Va man savma salasa ayyamin ufiya min kulli bala'id dunya. Rajab oyida 3 kun roza tutsa, shu dunyoni butun balosidan omon qolar ekan va oxirat azobidan va shu dunyodagi bir xil yomon kasallik, tutqinoq kasallik, yomon kasallar, dajjollik fitnasidan sog' salomat shu dunyoda yashab o'tar ekan. Endi birodarlar, bunga ishonish kerak, ha? Roza ham tutish mumkin, lekin bunga ishonish kerak. Ixlos bo'lmasa, mana shu tutyapsiz rostmikina. Yengildiz, bo'ldi, ketdi. Domla aytuvdi, bir kun tutsa rizvon jannati bo'lar ekan. Rostmikina desa, bo'ldi, ketdiz. Bu ishlarni valiyullohlar nimaga valiyulloh bo'lib qolgan? Duolari mustajob bo'lib, qutbi dillari ochilib, ravshanlashib, mana shunday amallar bilan o'zlarining ruhlarini poklab olishadi. Qalblari mustahkam bo'lib ketadi. Bizda ba'zilarimiz hujjat qidiraverib, qani hujjati, isbot qidiraverib, kunini vaqtini o'tkazib yuboradi. Isboti qani, hujjati qani? Mo'min odam unaqa ikir-chikir savollarni beravermaydi. Bo'lar bo'lmas so'zlarni. Astaidu billah va la tasalu anil asha. Ko'p behuda narsalarni so'rayvermang. Nimaga sigir ko'k o't yeydi-yu, oq sut beradi? Nimaga bunda bunaqa, nimaga unda unaqa? Masjidda o'ng oyoq bilan kirish kerakmi, chap oyoq bilan kirish kerakmi? Orqang bilan bo'lsa ham kiraversangchi. Masjidga kirib kelyapsan, Xudoga shukr. Kirib kelsang, o'ng oyoq bilan bosib kel. Endi o'ng oyoq bilan kirib kelsa, palonchi chap oyoq bilan kirib keldi, nima bo'ladi? O'ng oyoq bilan oyatal kursini oldin o'qish kerakmi, tasbihdan keyin o'qish kerakmi? Mustahab amal talashaveradi. Qandoq bo'lish kerak, bundoq bo'lish kerak. Mana bunaqa ko'p narsalarni, mayda chuydalarni Alloh aytayapti. So'rayverma, nodon bandam, o'zingga qiyin qilib hamma baloni so'rayverma. O'zingga qiyin qilib so'rayversang, qiyin qilib qo'yasan. Hayotda kerak emas narsalarni so'rab boshi qotirishadi. Bir-biri bilan urushib, janjallashib, noittifoqlik keltirib chiqarishadi. Ikkita yosh hali oldimga kirib boribdi. Domla to'g'risini ayting. Meniki to'g'rimi, uniki to'g'rimi? Saniki ham to'g'ri, saniki ham to'g'ri. Sanikisini qilsa ko'proq savob oladi, sanikini qilmasa kamroq savob oladi. Shu ko'proq savob oladigan qilasanmi? Qil shuni. Sharoiting bormi? Qil, mustahab bu. Qilmasang gunohkor bo'lmaysan. O'zi hali alifni kaltak deya olmaydi. Fiqhdan bir xabari yo'q hali. Masala talashadi, ikkita turib olib tag'amash xuddi kirib boradi. Domla bizga savol bor. Xuddi dunyoni kitobini o'qiganga o'xshaydi turishida. Bizni mazhabda nima? Anu mazhabda nima? Biz Imom Azam mazhabida biz, Hanafiy mazhabida biz. Shu yo'lda yuramiz. Shu yo'lda mustahkam ushlaymiz. Mana shunday narsalarni so'rash o'rniga Rajab oyida ro'zalarni tutib savoblardan bahramand bo'lsangchi. Davom etib janob Sarvar aytdilar, kimki mana shu Rajab oyida 7 kun ro'za tutsa, 7 do'zax eshigi uning uchun qublanadi. Kimki 8 kun ro'za tutsa, 8 jannat eshigi ochiladi. Kimki 10 kun ro'za tutsa, Alloh nimani so'rasa Allohdan, Allohim 10-kuni o'shani ato qiladi. Kimki 15 kun ro'za tutsa, Alloh taolo avvalin va oxirin gunohlarini kechirib, yomonlik qilgan ishlarini yaxshilikka almashtiradi. Peshanasida, taqdirida mabodo bir yomonlik bo'lsa, shuni yaxshilikka almashtiradi dedilar janobi Sarvar olam. Uni yaxshiligini Alloh ziyoda qiladi dedilar. Ilohi Alloh subhanahu va taolo mana shu ulug' oylarda turibmiz. Mana shunday oylarda mustahab amallarni, ro'zalarni tutib, savoblarga sazovor bo'lishimizni Alloh nasib aylasin. Buni yaxshilab bilib oling. Nafl ro'za tutish shart deyotganimiz yo'q. Nafl ixtiyoriy narsa bu. Har kimning o'zini ixtiyoridagi domla tutish shart demak bu farz emas. Mustahab qilsangiz savob. Mo'min musulmon savob gadosi bo'ladi. Qancha bo'lsa pulim ko'paysin deysiz-u, 100 so'm bo'lsa ham hamma qo'shilgan deysiz-a? Qo'shavering nafldan ham savob ko'paytiring. Lekin alohida bunga o'tirib, kechasi bilan bedor bo'lib chiqishlik, Hali bir xili top chiqadi, kechasi bilan bedor bo'lib. Yo'q, unaqa narsa yo'q shariatimizda. Har kimni o'ziga xos ibodat bu. O'ziga xos maxfiy ibodat. Alloh bilan banda o'rtasidagi ibodat. Allohdan so'raydi, nafl ibodat qilyapti, Alloh ajri savobini beradi. Ilohiy Alloh subhanahu va taolo ulug' savoblardan hammamizni Alloh o'zi bahramand qilsin.